bugungi videomizda tashqi va ichki reklama reklamada juda keng tarqalgan mahsulot bu объемные буквы из акрила то есть hajmli harf akrildan tayyorlangan bo'lib hisoblanadi bu с освещением то есть sвetoi yorig'ligi bilan krishkasidan ishlangan mana тоесть akrildan ishlanganligi sababli bu akril yomg'irdan quyosh nurdan hech qanaqa zarar ko'rmaydi bu nima beradi umuman bunaqa harf ishlatgan reklama bergan bu magazin yoki bir korxonani tashqi fasadiga chiroy beradi birinchi ikkinchidan u o'zini e'lon qiladi то есть объявляет себя uchinchidan mijoz jalb qiladi to'rtinchidan judayam sifatli buni garantiyasi sakkiz to'qqiz yilga kamida ishlab beradi ajoyib reklama mahsuloti bo'lib hisoblanadi ha aytgandak eng kerakli joyi bu magazin или qanaqadir korxona bo'lsin umuman obyektga nom nomini yozganda o'shanaqa harflardan foydalaniladi